Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana, sotuvda tayyor pritseplarimiz bor edi, aksiya qo'ygan edik. Yine, xudo xohlasa, Lasetti mashinalarni ulab berdik. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Shukr, shukr, omon. Adres nedan edi, ag'a? Adres Дружба, Pitnay. Дружба, Pitnaydan kelibdilar. Inag'am pritsep ma'qul oldimi sizga? Havo, pritsep ma'qul, xudo shukr. Oluvchilarga tavsiya qilasizmi? Tavsiya etamiz. Shular kelaverasizlar, xizmatlarni qilib beradilar joyida. Bonuslarni ham ajoyib etib qilib berdik, ang. Bonuslar ham bor ajoyib. Yine baquvvat pritseplerimizdan birisini yine, xudo xohlasa, oldilar. Assalomu ko'rishdan aytdimki, devorlar ikkilik, qalin lis, profillar ham qalin. Traktor pritsep resorlarida yine 76lik буровой truba taylari, ступица lari paket ступица yine. Balon toza. Balon ham paket balonlardan ko'p ko'pmiz yine. Yurmagan. Boltlar ham katta boltdan qo'yganmiz yine, katta bolt boltlari. Lasetti mashinalarni yine, xudo xohlasa, qilib berdik. Dokumentlari bilan 1 tonna 600lik qalin замок lar bilan qilib berdik. Sifatli qilib yine, фаркоп larini o'rnashtirib, tok montajlari bilan qilib berdik yine. Sertifikati. Yine shu справка lar. Kimga shunday sifatli, ishonchli pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasiz. Manzilimiz Xorazm viloyati, Hazorasp tumani, Alaqalko'l mahallasida joylashgan. Yana qaytarib o'tamiz. Manzilimiz Xorazm viloyati, Hazorasp tumani, Alaqaliko'l mahallasida joylashgan. Bemalol krelini bir chiqib berasizmi? Krellar ham усиленный etib, baquvvat etib zo'tilgan. Bemalol ko'rishlaringiz, biz усиленный o'ta baquvvat qilib zo'tilgan. Kimga shunday sifatli, ishonchli pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yine mashinalarning nomerlari.